hammaga salom sizlar kanalini tomosha qilmoqdasiz shok xabar samarqanddagi mudhish jinoyat 64 yoshli onaxon o'z o'g'lini o'ldirdi samarqand viloyati Pastdorg'om tumanida mudhish qotillik yuz berdi bu haqida kalampir viloyatdagi muxbiri xabar qilmoqda gap shundaki 64 yoshli onaxon 29 yoshli o'g'lini o'z qo'llari bilan o'ldirgan qaynona kelin o'rtasida yomon munosabat bugun paydo bo'lgani yo'q u juda ko'p yillardan beri mavjud faqat avval bu ziddiyatlar oilaning parokandiligi hamda onaning qotillikka qo'l urishgacha yetib bormagan edi manba qalampir nuqta uz o'zingizni fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring bundan oilalarga siz qanday qaraysiz sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarimiz shulardan iborat edi kanalimizga obuna bo'ling xayr salomat bo'ling